Qizlar, yana bitta Rozgar brendini yana bitta chiroyli ko'ylaklardan, шоколадный rang ko'ylakni kiyib обзор qilib beryapman. Gullarini qaranglar, yonib turibdi. Bemalol bu ko'ylakni ham o'rangan opa singillarimiz ham, o'ranmagan opa singillarimiz ham kiysa bo'ladi. Ayni shu ko'ylakni uch xil rangi bor. Mana hozir ustimda шоколадный rangini kiyib ko'rsataman. Yana bitta rang, ko'rasizlarmi, juda ham chiroyli qilib ishlangan, gullarini qaranglar, yonib turibdi. Hozir yana bitta rangini ko'rsataman, mana ko'rasizlar, juda ham chiroyli, qizlar. Ayni shu uch xil modelni xuddi o'zinglardek tasavvur qilib ko'ringlar. Mandan chiroyli qilib kiyib olsanglar bo'ladi, qizlarjonlar. Aktiv bo'lib olib olinglar. 44 размер da kiyib sizlarga обзор qilib beryapman. 44, 46, 48, 50 gacha aytayotgan hamma размер larim turk размер da. Mana ko'rasizlarmi, juda ham chiroyli. Juda ham chiroyli, ko'rasizlarmi, yonib turibdi, qizlarjonlar. Aktiv bo'lib olib olinglar. Taglariga nomer qoldiramiz, hurmatli оптом chilar. Seriya yig'adiganlar bemalol olsanglar bo'ladi. Yozinglar. Nargiska Shopda yana bitta shunaqangi chiroyli ko'ylaklarimizdan, boya bu ko'ylagimizni boshqa rangini kiyib ko'rsatgan edim. Mana hozir qora rangi, qoraga oq qilib ishlangan shunaqangi joni rohat ko'ylaklardan, matosi итальянский штапель, qizlar. Ruzgar brendini ko'ylaklaridan bittasi. Nargiska Shopda размер lari 38 dan 44 gacha. Ustimda 40 размер i kiyganman. Ko'ylagimizni mana bunaqa rangi ham bor, ko'ryapsizlarmi? Bu rangi ham chiroyli. Hamma rangi o'zicha o'zgacha, qizlar. Bemalol o'ranganlar ham, o'ranmaganlar ham kiysa bo'ladi. Eng kerakli jonni rohati ko'ylaklarimizdan bittasi. Nargiska Shopda, qizlar. Bemalol aktiv bo'lib olib olinglar. Go'zal opa singillarimiz uchun qaranglar, yana bitta ko'ylagimiz juda ham chiroyli qilib ishlangan. Haqiqatan chiroyli ko'ylak ekan, mana qaranglar. Bu ham Ruzgar brendini ko'ylagi, qizlarjonlar, shunaqangi super итальянский штапель, qizlar. Go'zal opa singillar, hoji onalarimiz uchun mazza qilib kiyasizlar. Bemalol qudanglarga ham, o'zinglarga ham olsanglar, uyaltirib qo'ymaydigan ko'ylaklarimizdan bittasi. Размер lari 46 dan 52 размер gacha yoki 50 размер gacha. Aniqlik kiritib yozib qo'yamiz. Aktiv bo'lib olib olinglar, ko'rasizlarmi? Yonib turibdi ko'ylagimiz, nima deyapti bu ko'ylagimiz? Yozlarda mazza qilib kiyasizlar. Yozinglar, aktiv bo'lib olib olinglar, go'zal opa singillar. Ruzgar brenddan yana bitta ko'ylagimiz, итальянский штапель, qizlarjonlar. Boya kiygan ko'ylagimni guli boshqachasi. Printlarga ahamiyat beringlar. Ko'ylagimiz 46 dan boshlanadi, 46 dan 50 gacha bo'lishi kerak. Ya'ni aniqlik kiritib размер larni yozib qo'yamiz, ko'rasizlarmi? Bemalol go'zal opa singillarimiz uchun, latofatli ayollarimiz uchun, hoji onalarimiz uchun, onaxonlarimiz uchun juda ham chiroyli ko'ylak, ko'rasizlarmi? Yonlarini qaranglar. Yonib turibdi. Nima deyapti ko'ylagimiz? Shundan ma'no olib kiyib olgin deyotgan ko'ylaklardan bittasi Nargiska Shopda. Aktiv bo'lib olib olinglar. Qizlar, yana bitta go'zal opa singillarimiz uchun, onaxonlarimiz uchun, hoji onalarimiz uchun bemalol olsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli ko'ylak, итальянский штапель, ko'rasizlarmi, juda ham chiroyli qilib ishlangan ko'ylaklarimiz. Turkiyaning Rozgar brenddan bu ko'ylagimiz juda ham chiroyli qilib ishlangan. Yonlariga ahamiyat beramiz. Yonib turibdi, ko'rasizlarmi ko'ylagimiz. Bemalol mazza qilib kiysanglar bo'ladi yozlarda. Qudanglarga ham, o'zinglarga ham sovg'aga olsanglar ham uyaltirib qo'ymaydigan ko'ylaklarimizdan bittasi Nargiska Shopda, qizlarjonlar. Размер lari 46 dan boshlanadi. Размер lariga qarab aniqlik kiritib yozib qo'yamiz. Juda ham chiroyli ko'ylak ekan. Ko'ryapsizlarmi, qizlar? Juda ham chiroyli. Aktiv bo'lib olib olinglar. Mana qizlarjonlar, shunaqa chiroyli расцветка lari bor buni. Mana shunaqa однотонный sharflar bilan o'rasanglar ham даже богатый bo'lib turadi, chunki shunaqa go'zal кружева lar qo'yilgan. Ulgurib olib olinglar. O'zi sanoqli kelgan. Bilasizlar, butikimizga bitta-bitta seriyadan keladi, уже boshqa повтор bo'lmaydi. Ulgurib olib olinglar. Размер i 46 dan 52 gacha, narx 700 ming so'm. Mana shu мерка размер i so'raverganinglardan qaranglar, sizlarga qanaqa katta assortimentda shunaqa go'zal ko'ylaklar kelgan. Materiali yupqa, yozgi штапель. Mana любой joyga kiyib borsanglar bo'ladi. Juda go'zal. Mana yaqindan ko'rsatay, кружева qilingan. Oldi qismi va yeng qismi, размер i 46 dan 52 gacha, narx 700 ming, ikki xil расцветка da. Yo'llar Ragan Shop kuzatuvchilarimiz ko'cha нереальный isib ketdi va juda ham ko'pchilik qizlarimiz qanaqangi штапель laringiz bor deb yozyapsizlar. Aynan Turkiya brend Rozgar Fashiondan shunaqa chiroyli, shunaqa jonona, katta размер da hoji onalarimiz uchun, ko'pchilik opa singillarimiz uchun shunaqa jonona штапель ko'ylagimiz keldi 46 dan 52 gacha. Buni go'zalligini qaranglar, chiroyliligini, расцветка ni qaranglar, asalligini. Рабочий карман lari ham bor, qizlarjonlar, oldilarida kristal toshlari, пуговица lari полностью yechiladi. Hamma yoqqa kiysanglar bo'ladi. Chiroyliligini qaranglar, tavsiya qilamiz. Rayan Shop kuzatishda davom etinglar. Bir birdan super, bir birdan оригинальный modellarimiz siz aziz klientlarimiz uchun haqiqatda super. Go'zal opa singillarimizga shunaqangi chiroyli ko'ylaklarimizdan kelgan. Qaranglar, shunaqangi zo'r qilib ishlangan французский гипюр, shunaqangi super. Katta razmerdagilar tezda aktiv bo'lib olasizlar. Shunaqangi bemalol o'ranganlar ham, o'ranmaganlar ham kiysa bo'ladi. Bemalol подарка larga, quda andalarga, o'zinglarga, opa singillarga bemalol olsanglar bo'ladi. Razmerlarni qarab, aniqlik kiritib yozib qo'yamiz. Shunaqangi super narsalar kelgan. Bemalol оптом olsanglar ham bor, оптом ga ham ikki серия наличие da bor. Tezda aktiv bo'lib olasizlar, qizlar. Judayam chiroyli ko'ylak ekan, mana ko'ryapsizlarmi? O'zi super. Bir yaqinroq ko'rsatay. Mana qaranglar, французский гипюр lar qilingan, yollari nima deyapti. Shundoq olib mani kiyib olgin deyotgan ko'ylaklardan bittasi. Nargiska Shopda yozinglar. Qizlarjonlar, boya kiyib tushgan ko'ylagim boshqachasi, faqat guliga ahamiyat berasizlar. Boya mana bu gulchalari oqini kiyib tushdim, hozir фисташковый rang kiyib tushyapman, qizlar. Shunaqangi super. Razmerlari katta razmer, qarab aniqlik kiritib yozib qo'yamiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aktiv bo'lib olasizlar. Eng kerakli, jonni rohati narsalar kelgan, qizlar. Sifatlari shunaqangi super. Bemalol oyijoninglarga, o'zinglarga, quda andalarga bemalol olsanglar bo'ladi. Uyaltirib qo'ymaydigan ko'ylaklarimizdan bittasi. Nargiska Shopda tezda aktiv bo'lib olinglar. Raya Shop kuzatuvchilarimiz, Ruzgar Fashiondan yana bitta штапель алый бордовый, trendini urayotgan rangi. Katta, qizlarjonlar, bu manga katta. Рукава lari bunaqa манжет. Chiroyliligini qaranglar, rangini, go'zalligini, fasonlarini qaranglar. 46dan 52gacha Rayan Shopdan solishmanglar. Shunaqangi asal, стильный, оригинальный modellarimiz siz aziz klientlarimiz uchun. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Yuvib yuvib kiyasizlar, umuman hech nima qilmaydi, катушка ham bo'lmaydi, рабочий карман lari ham bor. Albatta, bu Rayan Shopda yangi sezon 2025 new collection, tavsiya qilamiz, просто шикарно. Jo'lar, Rayan Shop kuzatuvchilarimiz, yana bitta go'zal modelimiz Ruzgar Fashiondan, Turkiyaning shunaqangi chiroyli штапель, qizlarjonlar. Katta razmer, albatta, bu manga katta. Oldilarida французский гипюр qo'yilgan, tumanlari yechiladi, пуговица lari va рабочий карман lari ham bor. Juda chiroyli, 46dan 52gacha, uch xil расцветка si kelgan, бордовый, qora hamda бежка. Tavsiya qilamiz, Rayan Shopdan solishmaylik. Shunaqangi go'zal, стильный, оригинал modellarimiz siz aziz klientlarimiz uchun judayam chiroyli. Qaranglar, hoji onalarimiz uchun to'kilib turadigan model, albatta, Rayan Shopda. Navbatdagi modelimiz ham Rozgar brendidan, shunaqa chiroyli купра жаккард. Bilasizlar, qimmatbaho material, качество si просто bomba, modellari идеальный ishlangan. Yaqindan detalni ko'rsatib beramiz. Qo'l qismi va oldi qismiga chiroyli fason qilingan. Ulgurib olinglar, razmerlar 46dan 52gacha, ya'ni большемерка razmerda. Ruzgar brendidan shunaqangi super ko'ylak, qizlar, qaranglar, shunaqangi, manimcha, большемерка ko'ylak, qizlar. Razmerini qarab, aniqlik kiritib yozib qo'yaman. Shunaqangi zo'r, joni rohat ko'ylaklar kelgan. Qaranglar, тигровка li, yonlarida bunaqa gulchalari bor. Shunaqangi nima deyapti, qizlar. Bemalol оптом ga olsanglar ham bor, qizlar, ikki seriya bor. Оптом ga tez olib olinglar. Shunaqangi super ko'ylak, judayam zo'r, ko'ryapsizlar, yonlari полный tumacha qilib ishlangan. Bar тигровка hech qachon trendda qolmaydi. Shunaqangi bomba, стильный, jonni rohati narsalar kelgan. Tezda оптом oluvchilar, chunki mani ham gruppamni yarmi sotuvchilar kuzatadi, оптом ga ham bemalol sotamiz, olinglar, olib olinglar. Nargiska Shopda yana bitta jonni rohati ko'ylaklarimizdan kelgan. Rangini qaranglar, yonlaridagi applikatsiya gullarini qaranglar. Mana yenglari французский гипюр lar qilingan, итальянский штапель. Shunaqa ustinglarda yo'q deb turar ekan. Ustimda 40 razmeri kiyib sizlarga обзор qilib ko'rsatib beraman. 38dan 44gacha ko'ylagimizda bemalol o'ranganlar ham, o'ranmaganlar ham kiysa bo'ladi. Bemalol подарка larga, sovg'alarga, o'zinglarga ham, quda andalarga ham, opa singillarga ham olsanglar bo'ladi. Eng kerakli, uyaltirib qo'ymaydigan ko'ylaklarimizdan bittasi Nargiska Shopda, qizlarjonlar. Ko'ylagimizda uch xil rangda bor, ko'ryapsizlar. Judayam zo'r, bemalol yuvib yuvib mazza qilib kiyasizlar. Bu rangi ham o'zicha, bu rangi ham o'zicha, kiyib tushgan rangim ham o'zicha. Kimga qanaqa, lekin hammasi joni rohati narsalar. Tez aksiya olinglar, оптом ga ham bemalol bor, yozinglar. رقمی نمیشم خانم که نمیشم با تو دیگر، ای به جگر، به گفتگو نمیشم ای.